Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Bugun mana darsimiz davomida 7-sinflar o'quvchilarimiz, ya'ni Begavot tuman ixtisos maktabi o'quvchilari bilan birgalikda o'simlik bargida barg og'sidan amal kuzatdik. Mana oddiy qo'limdagi o'simlik bargida kichik yupqagina kesimni tayyorlab preparatlar qo'ydik. Bu jarayonlarni ham video qilib tashlaymiz. Va mana bu barg og'izchasi keldi. O'sha barg og'izchasining kitobini rasm berib oling-da menga. Hozir o'sha kitob bilan solishtirib ko'ramiz mana. Xo'p. Mana bu 7-sinf darsligida barg og'izchasi rasm keltirilgan. Mana bu holatda barg og'izchalari yopilishi va barg og'izchalari ochilishi. Buni vazifasi nafas olish, suv bug'latish hisoblanadi. Va mana shu barg og'izchalarini biz o'sha o'simlik bargida, haqiqiy o'simlik bargida amaliy sifatida ko'rdik. Va natijada quyidagicha ikkita loyasini barg og'izchasi, o'rta qismida barg og'izchasini ko'rish mumkin. Bitta berganmiz, ochiq turibdi bu. Demak, bular hozir suv bug'latish holatida. Barg og'izchasi ochiq turibdi Xuddi bu holat bilan pastki holatni bir xil Xo'p. Ana endi buni mikroskopda pastaga qilib ko'ramiz Mana shu barg og'izchalari ochiq holda turibdi Ko'rishingiz mumkin. Shu kichik tajribalarni o'quvchilarga qilib berish orqali ular demak o'sha o'zlari kerak bo'lgan tushunchalarga ega bo'lishlari mumkin. E'tibor uchun rahmat. Bu jarayonlar yana ham sizlarga chiroyli video tashlab beramiz.